Assalomu alaykum, hurmatli hamkasablar. Bugungi navbatdagi ma'ruzamiz o'tkir va surunkali sinusitlar. Quyidagi asosiy savollarga to'xtalib o'tamiz. Sinusitlar epidemiologiyasi, sinusitlar etiologiyasi va patogenezi, o'tkir sinusitlarning klinikasi, diagnostikasi va davolash, surunkali sinusitlarning klinikasi, diagnostikasi va davolash. Sinusitlar burun yon bo'shliqlari shilliq qavatlarining yallig'lanishidir. Lor stansiyasidagi bemorlarning 25-28% sinusitlar tashkil qiladi. Yuqori jag' bo'shlig'ining yallig'lanishi gaymarit, valversimon bo'shliqlarining yallig'lanishi etmoidit, peshona bo'shlig'ining yallig'lanishi frontit, asos bo'shlig'ining yallig'lanishi sfenoidit deb nomlanadi. Bir necha bo'shliqlarning yallig'lanishi polisinusit. Bir tomonlama bo'shliqlar yallig'lanishi gemisinusit. Hamma bo'shliqlarning yallig'lanishi pansinusit deb ataladi. Kechishi bo'yicha o'tkir va surunkali sinusitlarga kelib chiqishiga qarab rinogenni, odontogenni, nazokameal va zamburug'li sinusitlarga bo'linadi. Sinusitlar etiologiyasi kasallik asosida burun va burun yon bo'shliqlari shilliq qavatining himoya funksiyasini mahalliy va umumiy immunitetning pasayishi yotadi. Infeksiyani bo'shliqlarga o'tish yo'llari, tabiiy yo'llari orqali yoki rinogen yo'l bilan, gematogen yo'l, o'tkir yuqumli kasalliklarda difteriya, skarlatina, qizamiq va boshqa kasalliklarda qon orqali infeksiyani kelish. Yuqori jag'ning yallig'lanish o'chog'i, bo'shliqning pastki devori yaqin joylashgan tishlar bo'lishi mumkin. Odontogenni gaymari. Bakterial floralar, streptokoklar va uning gruppasi, staflokoklar va uning gruppasi, gemolitik streptokoklar, ichak tayoqchasi, kamroq anaerobni, ko'pincha aralash turdagi infeksiya, zamburug'lar va viruslar bu kasallikni chaqiradi. Sinusitlar klassifikatsiyasi akademik Boris Sergeyevich Preobrazhensky bo'yicha sinusitlar quyidagi guruhlarga bo'linadi. Eksudativ turi, hosillarli turi, alternativ turi va aralash turlarga. Bu turlar yana o'zi podgruppalarga bo'linadi. Eksudativ turi kataral, sirrozli va yiringli sinusitlarga, hosillarli turi devorli giperplastik, polipozli va histozli turlarga. Alternativ turi xolistotomali, kaziozli, nekrotik va atrofik turlar. Aralash turi yiringli polipozli, yiringli sirrozli va kataral turlarga bo'linadi. Sinusitlar patogenezi burun ichki strukturalarining anatomik normadan o'zgarishi, burun yon bo'shliqlarining aeratsiyasi va drenaj xususiyatining buzilishiga olib keladi. Bo'shliq ichida kislorodning partial bosimining pasayishi tufayli bo'shliqning ventilyatsion va mukosillar klirans funksiyalari buziladi. Ularning hammasi mikrobli florani rivojlanishiga sabab bo'ladi. Bo'shliqdagi shilliq qavat namlanadi, shishadi. Shilliq qavatning qalinligi oshadi. Bo'shliqni to'liq egallashi mumkin. Shilliq qavatni shishi tabiiy yo'llarning bitishiga olib keladi. Shilliq qavatning yallig'lanishi jarayoni periostal qavatga, og'ir hollarda suyakkacha o'tishi mumkin. Bu holatda periostita rivojlanadi, ba'zan esa kasallikning surunkali turiga o'tishiga olib keladi. Mana bu tablisada sxemasi patogenezini, qanday infeksiya tushishi, uning rivojlanishi, bo'shliqlarda yallig'lanish protsessining rivojlanishi va infeksiyaning ko'payib, o'tkir sinusit kasalligining chaqirishiga sabab bo'lishini ko'rsatib berilgan. O'tkir sinusitlarning klinikasi. O'tkir sinusitlar kataral, sirrozli, yiringli turlarga bo'linadi. Klinikasi: nafas olish qiyinlashadi. Bir yoki ikki tomonlama burundan yiringli ajralma keladi. Hech sezish buziladi. Bosh og'rig'i zararlangan bo'shliqqa qarab boshning har xil qismida kuzatilishi mumkin. Tana harorati ko'tariladi. Subfebril yoki fibril ko'rsatkichlargacha umumiy holsizlik kuzatiladi. Qonda yallig'lanish reaksiyasi
formulanın çapkasıydı. Leykostoz soy kütarlışı. Rinoskopiyada şilli kova tışken giringli ajralma anıklanadı. Özge hoz rengine grafik özgarışlar kuzatıladı. Sinusit. Onda polipozli çapta giringli tasvir. Onda orta burun yolunda polipler, çapta orta burun yolunda giringli izler. Orta ve paski çıkanaklar şikan ve kızargan. Burun yon boşlukları, rengine grammaları. A. Birinci tasvir, normada. B. Çap tamamlama giringli gemusenisi. V. On tamamlama yukarıcak boşluğu. Suyukluk sakti, burun tosuğu, kışayışı, on tamamdan paski ve orta çıkanaklar hipertrafiyası. Çap tamamda ise paski çıkanak hipertrafiyası üçüncü tasvirde kursatılgen. Utkır sinüslerini davalaş. Maksatları. Ajralma miktarını ve kursatkışlarını normallaştırış. Mukotiller tizin faaliyetini tiklaş. Şillik kabahattaki şişini yokatış. Bakteriyal super infeksiyonu olduğunu alış ve davalaş. Şillik kavat regenerasyasını aşırış. Kasalliginin sürünkeli türge uçuşunu olduğunu alış. İmmun tizmi faaliyetini tiklaş. Utkır sinistlerini davalaşın devamı. Sekretol yitikler, tomur toraytırıcı doğru vasıtalar, antibiyotikler, analgetikler, immunomodülatorlar, fizyoterapiya ve ingalasyalar tavsiye kılınadı. Sekretolitikler, kuyuk ajralma nafakat boşluklar, ventilasyon ve drenaj hususiyatlarını buzadı. Balki bakterilerini rivojlanışı için kolay şaraiti yaratadı. Ajralma tarkibindeki sitotoksik moddalar ve yallıqlanış mediatorları yallıqlanış jarayonini kuchayishiga olib keladi. Şunun için burun boşluk, şillik kavatının fizyologiyası ve fizyologiyası ilmi ma'lumotlarga asoslangan holda sinuslarni davolashda sekretolitik terapiya qo'llanish katta ahamiyatga ega. Tomir toraytiruvchi dori vositalari. Sinuslarni tomir toraytiruvchi dori vositalari keng qo'llaniladi. Mahalliy simptomatiklar tomirlarni qisqartirib, burun shillik qavatini qon bilan to'lishini kamaytiradi. Natijada shish yo'qoladi, burundan nafas olish tiklanadi. Shuning uchun bu dori vositalar simptomatik ta'sirga ega. Ilmiy ma'lumotlar bo'yicha tomir toraytiruvchi vositalar mukotsillar apparatini tozalash faoliyatini negativ ta'sir ko'rsatadi. Granulyatsiyalarning fagotsitlar aktivligini pasaytiradi. Ularni qisqa vaqt ichida qo'llash maqsadga muvofiq bo'ladi. Antibiotiklar virusli o'tkir asoratsiz sinuslarda antibiotiklar qo'llanilmaydi. Bakterial sinuslarda antibiotik terapiya quyidagi bemorlarga tavsiya etiladi. Kasallikning og'ir kechish holatlarida asoratlar xavfi bo'lganda, immunitet past bo'lgan bemorlarda qo'shimcha og'ir kasalliklari aniqlanganda analgetiklar sinuslarni davolashda ko'pincha nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalarni qo'llash maqsadga muvofiq. Bu dori vositalar nafaqat og'riqni qoldiradi, balki tana haroratini pasaytirish va yallig'lanishga qarshi xususiyatlarga ham ega. Bu esa o'z navbatida kasallik klinikasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Immunostimulyatorlar bemorlarda asosan hujayrali immunitetning pasayishi kuzatiladi. Shuning uchun immunitetni oshirish yaxshi natija beradi. Bemorni qisqa vaqt ichida sog'ayishiga olib keladi va kasallikning surunkali turiga o'tishining oldini oladi. Burun bo'shlig'i ingalatsiyasi. Sinuslarni davolashda turli tuzli eritmalar va efir yog'lari bilan ingalatsiya qilish keng qo'llaniladi. Lekin kichik yoshdagi bolalar va astma kasalligiga chalingan bemorlarda ushbu muolajalarni qo'llash bronxial obstruksiyasiga olib keladi. Fizioterapiya sinuslarni boshlang'ich va shuningdek tuzalish davrlarida fizioterapevtik muolajalar qo'llash maqsadga muvofiq bo'ladi. UVC, UFO, lazer mikroto'lqinli terapiyalar tavsiya etiladi.
Boşlukni yiringli ajralma bo'lganda bo'shliq funksiyasi o'tkaziladi va ajralma yamik sinus kateteri yordamida tortib olinadi. Yamik sinus katetering uning tuzilishi yuqorijaq bo'shligi funksiyasi. Mana bu yerda Kulikovskiy igna yordamida mahalliy og'riqsizlantirish yo'li bilan pastki burun yo'lining 1-1.5 santimetre paske çığanağının orka kısmıdan punkça kılınadı. Ve boşluk dezinfeksiyon için rastıvarlarına yuvulup kerakli doruvar modalar yuvarladı. Yukarıcak boşluğu punksiyasındaki asaratlar. Burundan kan ketiş, kan tomurga igna düşken holatlardı. Yanak punksiyası, funksiyon igna boşluğunun oldingi devarıdan yanak sohanın yumuşak tokumalarına kirip getişidir. Kuz funksiyası, funksiyon igna boşluğunun yukarı devardan orbitaya girişi neticesidir. Boşlukka hava yuvarılganda miye ve yürek tomurları emboliyası vücuduna keladi. Ön tomonlama ötkir yiringli frontit. A. Umumi rengine gramma ön tomonda peshona boşluğunun gamogen sayılanışı. B. Şu bemorunun peşona boşluğu kompüter tomografiyası ki tasviri. Çap peşona boşluğu trepana punktiyası. Orientirovşini toçki ve trepana punktatörünün punktiyası ötkazış prosesi görsatilgen. Sürünkali sinusit. Bir aydan ziyad devam etedigen bitti yok ki bir neçe burun yon boşlukları şillik kavatenin yallıklanışı. Sebepleri. Oxirgacha davolanmagan o'tkir sinusitlar, bo'shliqlarni tabiiy yo'llarining o'tkazuvchanligini turg'un buzilishi, mahalliy va umumiy immunitetning pasayishi, qo'shimcha faktorlar, burun to'sig'i deformatsiyalari, chig'anoqlar gipertrofiyasi, burun polipozi. Surunkali sinusitlar klassifikatsiyasi. Surunkali sinusitlar quyidagi turlarga bo'linadi. Renogenni Adantogenni, zamburug'li va nazokomial sinusitlar. Surunkali sinusitlarning klinikasi. Xuruj vaqtida burundan shilliqli, shilliqli yiringli ajralmaning kelishi. Burun orqali nafas olishni qiyinligi. Cheklangan yoki diffuzli davriy bosh og'riqlar. Hid sezishining buzilishi. Gipasmiya. Mehnat qobiliyatining pasayishi. Oldingi renoskopiyada burun o'rta chig'anoqlari tagida shilliqli yiringli ajralma aniqlanadi. Renginogramma da o'ziga xos ko'rinish tavsiya qilinadi. Surunkali yiringli gaymora etmoiditning endofotografiyasi. O'rta burun yo'lida yiringli ajralma oqimtir rangda chiziq. Burun o'rta chig'anoqlari kattalashgan va umumiy burun yo'li toraygan. Surunkali polipoz etmoiditning endofotografiyasi. Burun orta chig'anoqlari ostida polip osilib turibdi. Umumiy burun yo'lini yopgan mana o'rtada. Surunkali sinusitlarning asoratlari. Asoratlar ikki guruhga bo'linadi. Orbital asoratlar va miya ichi asoratlari. Orbital asoratlarga yuqori va pastki qovoqlarning shishi, ko'zning yuqori va pastki ichki burchagining yumshoq to'qimalarining o'zgarishi, ko'z olmasining oldinga chiqishi, ekzoftalim, ko'z olmasining harakati og'riqli, chegaralangan, hemoz, burun ildizi va ko'zning ichki burchagida og'riq bo'lishi, periostitning rivojlanishi. Miya ichi asoratlariga meningit, peridural yoki miya ichi absessi, renogen sepsis, kovak sinusining trombozi. Surunkali sinuslarning davolash eksudativ turida davo konservativ usullarda boshlanadi. Natijasiz bo'lganda burun va burun yon bo'shliqlari tabiiy yo'llarini o'tkazuvchanligini tiklovchi va shilliq qovatni mukotsillar apparatini funksiyasini normallashtirishga qaratilgan operatsiyalar o'tkaziladi. Proliferativ va alternativ turlarda
devorli hiperplastik, polipozli, kistozli, xolistotomali, kazeozli va nekrotik turlarda xirurgik operatsiyalar o'tkaziladi. Burun polipotomiyasi ko'rsatilgan. Polipni petli bilan poliplarni olish. Mikrogaymarotomiya operatsiyasi bosqichlari. Yuqorichaq bo'shlig'ining oldingi devorining trakker yordamida ochish, birinchi tasvir. İkincisi, endoskop yordamida bo'shliq ichini revizya qilish. Yuqorichaq bo'shlig'ini caldwell look usuli bo'yicha radikal operatsiyasi. Operatsiyaning boshlanish bosqichi. Og'iz bo'shlig'ining yuqori qismi o'tib burmasidan 0.5 sm gorizontal kesma qilinadi. Kesma lab burmasidan 4-5 mm o'tib 6-chi tishgacha o'tkaziladi. Kesmani o'rtacha uzunligi 4 sm. Yuqorichaq bo'shlig'ini caldwell look bo'yicha radikal operatsiyasi, kontur apertura qo'yish. Yuqorichaqning oldingi devorini eng yupqa joyidan kichik teshik ochiladi, teshik bo'shliqni tozalash va patologik to'qimalarni olish uchun mo'ljallab kengaytiriladi. Yuqorichaq bo'shliq caldwell look bo'yicha radikal operatsiya teshikni hosil qilish. Operatsiya darcha ochish, kontur apertura bilan yakunlanadi. Bu teshik bo'shliq tomonidan burunning pastki yo'liga qarab qo'yiladi. 2.5-1.5 sm. Yuqorichaq bo'shliq endonazal ochish. Veskalove yordamida burun lateral devorining pastki yo'lidan bo'shliqqa qarab sun'iy aloqa o'rnatiladi. Kompyuter tomografiyasida asosiy gaymor bo'shliqlari va g'alvirsimon hujayralarining yallig'lanishi. Asosiy bo'shliqda g'alvirsimon hujayralarining orqa va o'rta hujayralarida soyalanish. O'ng tomondan gaymor bo'shlig'i lateral devorini shilliq qavatining shishi tasvirlangan. Peshona bo'shlig'ining radikal operatsiyasi Ivanov yoki Belgalov usuli bilan qoshning ustidan yoy simon kesma qilib, tos suyakkacha ochiladi. Undan keyin raspator yordamida suyaklar kengaytirib, peshona bo'shlig'ining oldingi devoridan dalata yordamida ochilib, bo'shliq tozalanadi, o'rta burun yo'li bilan savusga qo'yilib, operatsiya tugatiladi. Odontogenli sinusit boshidan surunkali ketishga moyilligi kuzatiladi. Simptomsiz latentlik ketish bilan xarakterlanadi. Burunning bir tomonidan quyuq sassiq hidli yiringli ajralma keladi. Alveolar o'simta sohasi oqma kuzatilishi mumkin. Davoni tishlar sanatsiyasidan boshlash kerak. Konservativ davo ko'pincha natija bermaydi, shuning uchun bo'shliqni radikal operatsiya o'tkaziladi. Zamburug'li sinus. Zamburug'li sinuslar ikki turga bo'linadi. Invazion va noinvazion turlarga. Invazion turi o'tkir turga va surunkali turlarga. Noinvazion turi allergik zamburug'li sinuslar va mitsetomaga bo'linadi. Nazokomial sinusit ko'pincha reanimatsiya bo'limida nazotraxial intubatsiya qilingan yoki nazogastral zond qo'yilgan og'ir bemorlarda rivojlanadi. Hamma bo'shliqlar ham zararlanishi mumkin, lekin ko'pincha asosiy bo'shliq va g'alvirsimon hujayralar bo'shlig'i yallig'lanadi. Jarayonning rivojlanishi o'pkaning sun'iy ventilyatsiyasi, bemor yotoq holati, burundan nafas olmaslik sabab bo'ladi. Nazokomial sinusning davosi: zararlangan bo'shliqlarning funksiya qilish yoki drenajlash, adekvat antibakterial terapiya o'tkazish. E'tiborlaringiz uchun rahmat.